Futbolchilar uchun lifehacklar. Himoyachilarni aldash uchun Neymar bo'lish shart emas. Shunchaki tashlangan payt yonga olib qolish kerak. Hech qachon sizga kelayotgan koptuni joyingizda to'xtatmang. Bu bilan siz himoyachining ishini osonlashtirasiz. Har doim koptuni yo'lingizga to'xtating. Bu bilan himoyachini aldab ketishingiz ham mumkin. Sizga kelayotgan passni hech qachon kuch bilan tepmang. Shunchaki oyog'ingizni to'g'ri qo'yib zarba bering. Kuchli zarba berish shart emas. Shunda aniq gol bo'ladi.